Bir ayolni g'azabnok olomondan himoya qilgan polis xodimasining videolari internetga tarqaldi. U Qur'on oyatlari yozilgan ko'ylakni kiyganlikda ayblangan ayolni qutqargan. Shahrbonu Naqviyning aytishicha ayolga o'lim tahdidi bo'lgan. Biz g'azablangan olomon jabrlanuvchi yashiringan do'konni yoqib yuborishidan qo'rqdik. Ammo din olimlari bular Qur'on oyatlari emas, arabcha harflar ekanini aytishadi. Jabrlanuvchi Lahordagi bozorda payti juda qo'rqib ketgan. Ko'plar uni shakkoklikda ayblayotgandi. Biz arabcha so'zlarni Qur'on oyati deya yanglish so'zlagan qiz bilan gaplashdik. Undan hech kim ko'ylagida nimalar yozilganini so'ramagan. Juda katta tushunmovchilik yuz bergandi. Ayolni xatarsiz joyga olib borganidan keyin polis mana bu videoni tarqatdi. Unda jabrlanuvchi odamlarni ranjitgani uchun uzr so'raydi. Men o'zim sotib olgan dizaynni tushunmaganman. Jabrlanuvchi hozir xavfsizligi va oilasi bag'riga qaytgani aytilmoqda. Pokistonda shakkoklikda ayblash hollari odatiy bo'lib, keng miqyosli tartibsizliklar va hatto qotilliklarga ham yetaklashi mumkin.